hammaga assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan xo'sh telegram haqida gaplashamiz telegram plyus messenjerlari bor va hozirgi android telefonlarida ularni papkalari yo'qolib qolgan ya'ni fayllar bo'limiga kirganingizda telegram papkani topa olmaysiz do'stlar buni qanday qilib chiqarish mumkin qanday tozalash mumkin oldinlari shunday chiqib turarddi o'zinlar kerak narsani olib keraksizini o'chirib tashlardinglar de. hozir unday imkoniyatlar yo'q ya'ni android o'n bir versiyasidan keyin bu imkoniyat olib tashlandi alohida alohida придложения ya'ni ilovalar orqali kirib u narsalarni ochish imkoniyati bor qanday deysizmi mana hozir sizlarga o'rgataman xo'sh google play marketga kiramiz va bu yerdan the bu yerga kirib mana bu mana shunisini yashil rangdagini yuklab olamiz do'stlar u bor yo'g'i qancha xullas bir ikki uch giga joyni oladi bu ilovada mana kiramiz hamma narsa turadi do'stlar bemalol zip fayllarni ochishinglar mumkin ya'ni masalan qulflangan fayllar bo'ladi o'zinglar bilsanglar kattaroq hajmdagi o'yinlarni yoki videolarni ixchamlashtirib kichkina qilib zip fayllar yaratiladi va shularni ochish imkoniyati bor endi telegramga qanday kiramiz shu ze ilovasini yuklab olamiz va he kirgandan keyin android papkaga kiramiz bu yerdan mana bu data dataga kirganimizdan keyin mana hamma o'yinlaringlarni papkalari video boshqa narsalar shu yerda saqlanadi do'stlar mana bunday kelib oxiriga oh tushganimizdan keyin mana telegram plus ilovasi bor va shunga kiramiz ya'ni mana plus ilovasi kimlardadir telegram mobogram va boshqa ilovalar shu telegram plusga kirib fayl bo'ligi fayllar mana fayls deb yozib qo'ygan fayllar bo'limiga kiramiz va telegram turibdi mana do'stlar bu qayerga yashirinib olgan shu ilova orqali ochib mana telegramga kiramiz hammasi shu yerda turibdi mana videolar dokumentlar rasmlar mana do'stlar hammasi bor endi audiolarimiz ham bor mana bugungi o'n oltinchi noyabr sanasidagi hamma narsa shu yerda bu yerdan xohlasangiz mana ustiga bosib turib копировать nusxa olish shu yerdan boshqa joyga ko'chirishingiz mumkin mana bunday qilib chiqamiz va o'zingiz xohlagan joyga ko'chirib qo'yasizlar do'stlar mana buni bosib bunday bosib okayni bossanglar Şu bo'ldi tushadi shu yerga tushuntira oldim degan umiddaman de do'stlar shunday qilib Android androidga kiramiz data plus fayllar bo'limi va telegram hammaga tushunarli bo'ldi degan umiddaman do'stlar endi telegram keshini qanday tozalash mumkin Ba'zilarining telefonlari o'zini ya'ni nima desa bo'ladi xotirasi to'lib qolyapti birdaniga telegramga kiradi videolarni rasmlarni ochib va ularni o'chirishni bilmaydi ko'pchilik endi ba'zi birlar shular uchun maxsus mana bu yerga kirib mana ilovalar bo'limiga o'tamiz telegram plus shu yerga kirganimizdan keyin ilovalar bo'limi nastroyka keyin ilovalar bo'limi va plus ilovasiga ki kirib mana bu yerda xotira joyi bor shu yerga kiramiz mana управляющий xotiradan foydalanish joyi bor mana bu yerda qurilma xotirasi rasmlar videolar hamma narsa shu yerda turibdi do'stlar mana buni xohlaganinglarni tanlasanglar mana o'zi megabaytlari kamayadi mana shunday qilib o'zinglarg keraksiz video bormi ovozli xabar rasmlarni o'chirib tashlashinglar mumkin mana keshni tozalash va hech narsa qolmadi do'stlar mana bu yerda oddiy ilovalarni tozalash keshlarni xullas do'stlar bugungi video mavzusi telegram bo'yicha edi va sizlarga anchagina tushuncha bera oldim degan umiddaman video yoqqan bo'lsa layk like bosing obuna bo'ling va do'stlaringizni taklif qiling hammaga xayr sog' salomat bo'ling do'stlar